Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni ajoyib xushxabar bilan boshlaymiz. Taniqli shoumenlar Shoh Alimovich va Oyxon Iforzoda xonadonida 3-chi farzand dunyoga keldi. Bu haqda Oyxon Iforzoda va Shoh Alimovich o'z Instagram sahifalarida ma'lum qildi. Oilamizga xush kelibsiz, jonim qizim deb yozib qoldirdi Oyxon Iforzoda o'z Instagram sahifasida. Ma'lumot uchun qizaloq 2-dekabr kuni soat 20:20 da dunyoga kelgan. Eslatib o'tamiz, Shoh Alimovich radio boshlovchi, Oyxon Iforzoda ham u bilan birgalikda radio boshlovchilik qilgan. Bir nechta qo'shiqlarini muxlislariga havola ham etgan va hozirda filmlarda suratga tushmoqda. Ayniqsa Baxt ovchisi filmidagi o'ynagan roli Oyxon Iforzodaning barcha muxlislariga ma'qul kelgan. Eslatib o'tamiz, Oyxon Iforzoda va Shoh Alimovichlarning 2 o'g'il farzandi bor edi. Kanalimiz nomidan qizaloq ota-onasi orzu qilgandek soliha qiz bo'lib voyaga yetishini Allohdan so'rab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.